Qadrdonlar, aynan biz hozir Madina shahridagi o'zimiz o'zbeklar tomonidan tashkil etilgan Xurmozordamiz va aynan bizga mana shu yerni egalari, o'zimizni vatandoshlarimiz bir ajoyib choyni menga taklif qilishdi va choyni tarkibi haqida aynan o'zlari hozir so'zlab berishadi. Assalomu alaykum. Assalom va rahmatullohi va Nima choy bu aka? Xush kelibsiz. Aka, bu choyning ichida Alloh taolo Qur'onda zikr qilgan zanjabila va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda zikr qilgan qistul hind bor, miyata bor, rayhon bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinada yaxshi ko'rgan atirgul bor. Bularni hozir ko'rsataman, mana shuni ham videoga olasiz. Butun bizim musulmon birodarlarga ko'rsating, shijoatlantiring, sog'lom bo'lib yurishsin. Yana Alloh taolo Qur'onda aytgan ko'p narsalar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nasihat qilgan ummatlariga. Shu narsalardan iste'mol qilib yurilsa, har kuni ertalabda umuman dori ichmaysizlar. Chunki hozirgi zamonda aptekalar ko'payib ketyapti. Ilm kuchaygan sari yo'qolishdan o'rniga kasal ismi ko'payyapti, dorining ismi ko'payyapti. Bu gepatit C, gepatit B, pochkani yuvdiradigan kasal ko'payib ketyapti. Qachongacha bu dori ichilish, ya'ni shunaqa ketaveradi, yo'qolishdan o'rniga ko'payib ketyapti. Anaqa katta Demak, tijorat tabiiy vositalardan, tabiiy dori giyohlardan tayyorlangan ichimlik. albatta. Tabiiy giyohlardan tayyorlangan ichimlik. Doriga ehtiyoji bo'lmaydi. Payg'ambarlar zamonida masalan o'tini oldirib yuborgan ko'payib ketyapti. Nimaga? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam doim ovqatdan oldin ichgan sirka. Hadis ham bor, kim uyda sirka bo'lsa, u boy inson bo'ladi degan. Sirkani ichmay qo'yishidi oqibatida o'tini oldirib yuboryapti odamlar. Mashalloh. Payg'ambarlar zamonida hech origan, doktor, balnisalar bo'lmagan. Tibb payg'ambarimiz aptekasi degan tibbi nabaviy bo'lgan. Shu narsani hamma musulmon birodarlarimga tavsiya qilaman. Payg'ambarimiz aptekasi degan kitobni o'qib, qiziqib, izlanib, dori ichavermanglar. Keyin yana zaytun yog'ida Alloh taolo qasam ichgan. Vaqtingni va zaytun deb qasam ichgan. Chunki bu yerda Alloh taoloning bilgan, biz bilmagan juda ham ko'p mo'jizalari bor. Nur surasida ham Alloh taolo muborak daraxtdan yaratdim. Buni muborak daraxtdan yaratdim, sharqda ham, g'arbda ham o'smaydi. Kim bu zaytun yog'ini haqiqiysini ichgan insonning ichiga nur kiradi, Allohning nuri. Mashalloh. Ichgan insonni haqiqiyda ichgan inson biladi buni foydasini. Shuning uchun Yahudi xristianlar bizni dushmanlarimiz, musulmonlar, din dushmanlari haqiqiysini bizga eksport bo'lishini xohlamaydi. Sizlarga shularni tavsiya qilaman. Shu Qur'on hadisida zikr qilingan narsani haqiqiysini izlab ichinglar. Zaytun yog'ini haqiqiysini bilish uchun halodini ichib qo'yib qo'ysa, to'g'nab qoladi, sariyog'ga o'xshab. Haqiqiysi. Haqiqiysi. Demak, to'g'namasa u haqiqiy emas. Haqiqiy emas. Keyin ko'p insonlar shu necha yillardan beri ich qatsa, dori ichmasa, ich kelmaydigan kasallik ko'payib ketgan. Qabziyat deyiladi. Qabziyat deyiladi. Ha. Zaytun yog'ini ertalabda turib och qoringa bir ho'plam ko'ngli ko'targuncha ichib, bir stakan iliq suv ichib olsa, 10 minut ichida shunday ichida yurgizib yuborib, oldindan tug'ilgandaqa motor anaqa ishlab ketadi. Mashalloh. Organizm. Aka, o'zingizni tanishtiring. Men atim Tolibjon. Qayerdansiz? Qishlog'idan Jallovatdanman, Qirg'iziston. Qirg'iziston Jallovatdan. Aka, demak, insonlarni ummati Muhammadiyni tabiiy vositalar bilan davolanishga xizmat qilas ekanda demak. Alhamdulillah. Butun dunyodan telefon qilib bolam, ukam, akam dorilarni tashadik. Xursandmiz siz aytganday shu ko'rsatganingizdek dedi. Bu Alloh va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganini men aytib beryapman faqat. O'zim 15 yoshgacha meningit kasal bo'lib dori ichib katta ekanman anlarga. Hozir umuman boshim ham, jigarim ham oramaydi. Alhamdulillah shu narsalar iste'mol qilganligim uchun hammaga sadaqati jariyada men xursand bo'lib faxrlanib mana shiypon chaynakka damladim hozir. Mashalloh. 5 ta odamga maza qilib qo'yib beramiz. Mashalloh. Aka, xayrli niyatlaringizni Alloh ajrini bersin. Xolis niyatlaringizni Alloh ajrini bersin. Amin. Amin. Ketdik aka. Qani mar ketdik aka, birgalashib beramiz. Assalomu alaykum hoji akalar, hoji onalar. Hammaga yoqimli ishlar. Ana sizlarga ashadan shiypon chaynakka Qur'on hadisda zikr qilingan giyohlardan shu shiypon chaynakga anaqa choy damlab keldik. Nimaga? Chunki Zuyufur Rahmanga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan bir motivatsiyasi bor.
kim Alloh taoloni sizlar ar-Rahmanni mehmonisizlar, yarimta xurmoni bersa, mana qarang, aka videoga oling bu tomonda. Mislu Jabal Uhud. Uhud tog'ichalik savob beraman deyapti. Biz sizlarga yarimta xurmo emas, ko'proq ham beramiz inshaalloh. Sizlarga qilgan xizmatlarimiz biz uchun sharaf, xursand bo'lib, nima qilamiz va sizlarni dori ichmasdan sog'lom bo'lib yurishinglar menga ota-onamning vasiyati. Sen payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana bitta hadis bor. Ahsanun nas yanfa'alin nas. İnsonlarning eng yaxshisi hozir yarim piyoladan quyib beringlar. Ertamanda yarim piyoladan ichiladi buni. Bunda qistul hind, kurkuma, zanjabil, miyata va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinada yaxshi ko'rgan atirgul bor. Ahsanun nas yanfa'alin nas. İnsonlarning eng yaxshisi musulmonlarga, insonlarga foydasi tekkanlari degan.